Assalomu alaykum hurmatli mijozlarimiz. Gentra mashinamiz tayyor bo'ldi. Bu gentraga mana bu bir barini qo'yib o'rnatib berdim. Mashinamizda mexanika plus elektronik ruchnoy tormoz va bespirovodniy zaryadka qilib berdi akamlarga. Podstakanniklari bu yerda. Barli ichlari. Hop, ruchnoy tormozimiz ishlaydi. Bunday bo'lsa pastga bossak, tormozni bosib turib pastga bossak, ruchnoy tortadi. Va tormozni bosib turib tepaga qilsak, ruchnoy yuqori bo'ladi. Bunday bo'lsa mashinamizda mexanika skorostidagi shuchlari biriga zadni. Ammo joy-joyida bunday bo'lsa chotki chiqqan mashinamizda ko'rib turibsizlar. Patsetkalari qilingan. Malibu bir rulla o'zlarida, xolisi. Kimga kerak bo'lsa shunaqa narsalar, navratlar bemalol murojaat qilib olinglar.